Maktab direktori uchun eng muhim narsa ta'lim jarayonini to'liq nazorat qilish va boshqaruvni aniq yo'lga qo'yishdir. Aqlli maktab maktab ichidagi barcha jarayonlarni bitta markazdan boshqarish imkonini beruvchi zamonaviy raqamli tizimdir. Ushbu platforma orqali siz o'qituvchilarning ish faoliyatini real vaqt rejimida kuzatib borasiz. Qaysi o'qituvchi qaysi soatda, qaysi sinfda dars o'tishi kerakligi va dars jarayoni haqiqatan ham olib borilyaptimi yoki yo'q, barchasi tizimda aniq va shaffof ko'rinadi. Har bir sinf uchun platforma ichida alohida chat guruhlari yaratilgan. Bu chatlar orqali o'qituvchilar, direktor va ota-onalar tez va qulay muloqot qiladi. Endi majlislar, tadbirlar yoki muhim e'lonlar haqida ota-onalarga bittalab yozish shart emas. Siz bitta xabarni sinf chatiga yuborasiz. Tizim uni avtomatik tarzda barcha ota-onalarga yetkazadi. Maktabingizni zamonaviy boshqaruv tizimiga o'tkazing. Bugunoq Aqlli maktab bilan ishni boshlang.